Dadasi, bugun go'sht olib keling, manti qilaylik. Yangi yilga shashlik qiladi-da, ha? Shashlik yeymiz, ha? Yes, shashlik yeymiz. Aka, kompot qaysidan olay? Gidosligidan ol. Aka, archa bor ekan. Olib chiqqani ham ketdik. Ey, nimaga archani olib chiqyapsan? Ha, yangi yil bo'lsa archani bezataylik. Sizlarni tozalab olib kir uyga. Ana endi yangi yilga o'xshadi. Ha, zo'r bo'ldi. Yo, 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 yo. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar, onamga aytib qo'yaman. Ona, ammamlar kelyaptilar. Bayramda hamma o'zini uyida o'tkazsa o'ladimi? Voy, To'g'ri, to'g'ri kes. Yopishtirsan tamom. Yopishtir mana. Nima qilyapsizlar? Ona zar bilan yangi yil deb yozamiz ham. Mana qara, mana skoching devorni yulib olmaydimi? Yo'q, ha, mana. Yo'q. Yo'q, ot. Otyapman. Ey, mana choy bilan otinglar zo'r otilar ekan. Yo'q, e. Buni keyin choyda izi qolmaydimi? Yo'q, ona. Qoldi-ku. Ona, men qilganim yo'q, mana bular. Ibi. Qaysing ochib ichding buni? Ana shularingiz ichgan, ona. Qani tillaring chiqar, qani hammang. Qo'shni shashlik qilyapti, ko'mir yetmay qoldi. Ozgina ko'mir bering. E, bir tamom, tamom, gap yo'q. Mana o'zi. Shugina qolgan, oling. Rahmat. Ma buni dasturxonga olib borib qo'y, 12 da yeymiz, xo'pmi? Xo'p. Yema! Hay. Qo'shni six yetmay qoldi, ozgina six berib turing. Chopishang ikkita egri sixni etib bergin. Ha, молодец. Chopsan onangga ayt, piyozni katta-katta qilib to'g'rab ustiga uksus sepib qo'ysin. Hay. Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar. E, men oqidan yeyolmayman lekin. Manga ber. O, Pishmabdi-ku. Pishmaganlar olib qo'yinglar, keyingi partiya pishirib olamiz. Esamol aka, qaradingmi? Esimdan chiqibdi. Ya, o'tir, hay, o'zim qarab kelaman. Qayga boribdi, ichib kelar shu. Yo'q, qo'shni bo'pti, qo'rani ertaga olib chiqib beraman. Tort qo'lingni. Ye, hozir 12 da kesamiz. Hamma bilan o'tirib yeysan. To'xta! Muzday narsani ichaverasanmi? Mana issiqqina qilib ich, tomog'ing og'riydi. Men endi ichsang bo'ladi. Ey, ichkim kelmayapti. Ha, ko'zimga kirdi. Ha, qilig'ing qursin. Qilma shuni, qilma. Jemerkin? Mana, Ey, makidan yoqib ber. uchidan yoqamiz. Agar mana shuni cho'g'i palasga tushsin, o'zingni yondirib yuboraman, aytib qo'ying. Tushmaydi ona. Mayli. Hamsoylar ko'chaga salut o'tibdi. Yuringlar ko'ramiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ha, uchta go'shti bo'lsin, bitta safedisi bo'lsin. Oqlik. E, zo'r bo'ldi shu, yaxshi-ku. Ha, zo'r-ku. E, zo'r-ku. Nima u deydi? Juda. Pahlavon. Ha, mana mana tamom tamom. Qo'shni mana nima edi? Mana. Qo'shni bo'pti, qo'rani ertaga olib chiqib beraman. Cho'psan onangga katta katta piyozlarni ustiga usti uks. Pataloy. Olsam? Yes, shashlik yeymiz. Ne dordami? Qiyma. 3 metr shashlik bilan siqib qo'yadi.